200-300 dollar arzoniga hozir olsangiz ancha foyda qilasiz. Bu modellarimizdan qolmagan edi, yana yangi partalari keldi. Ko'rayotganingizda 5 xil rang, 5 xil qizimizga. Birinchisi erkatoy qizlarimiz uchun mana shunaqa chiroyli svetli shubamiz. Uzunligi 70 santimetrlik, qo'llari mana shunaqa mexlari bor, yoqalari kimono, yangi model. Kojinli belvoqlari bor, orqalari kelgan bo'lsa, orqalari ham juda ham chiroyli qilib ishlangan. Orqasida kojinli belvoqlari chiqib turadi mana shunaqa chiroyli bo'lib. Ikkinchi rangimiz bo'lsa, bunaqa svetli svetimiz. Bu svetimizni dangasa qizlarimiz uchun mana shunaqa chiroyli svetimizni tavsiya qilamiz. Ko'rayotganingizda bu ham modeli juda ham chiroyli. Buni ham belvog'i bor, faqat yechib qo'yilgan ko'rayotganingizda. Belvoq variantda ham kiysanglar bo'ladi. Belvosiz variantda ham kiysanglar bo'ladi. Og'ir bosuv qizlarimiz uchun ham rangi tavsiya qilamiz. So'bil svetimizni ochiq bo'ladi. Buni ham shu qo'llarida mana shunaqa mexlari bor. Orqalaridan belvog'i ko'rinmagan varianti bu. Bilasizlar, bu modellarimiz tez sotiladi. Yana yangi kelgani uchun sizlarga qaysi rangda borligini tavsiya qilib o'tib ketaman. Bu rangimizni aqlli qizlarimiz uchun tavsiya qilaman. Juda ham chiroyli turadi. Mexlari mana shunaqa chiroyli ko'rinishga ega. Ko'rayotganingizda to'g'lanadi, ko'rasizlar. Bu svetimiz dimchisiy svetimiz. Bu svetimiz ochiq so'bil svetimiz bo'ladi. Men o'zimga juda ham yoqadi mana shu rangim. Bu rangga kiyasizlar, любой kiyimlar bilan tushib ketaveradi. Orqasini ko'rayotgan bo'lsanglar, buni ham shu belvoqlari ko'rinmagan, ko'rinmagan varianti ham bor. Bu rangimizni qaysi qizlarga tavsiya qilamiz? Kommentariyada yozib o'tib keting. Agar narxi qiziq bo'lgan bo'lsa, plus belgisini qoldirsanglar ham sizlarga mana shu chiroyli shubalarning narxini yozib o'tib ketamiz.